Ikkinchi mavsumimiz yana noldan boshlanadi. Hammaniki shu 2 haftada bir ochkolarni yozib boramiz. Futbol o'ynaymiz, doimgidek. Bu safar Birinchi savolni eshiting. sovg'alarimiz ham. Bozordagi bir nechta o'g'ri kisovurlar hamyon o'g'irlandi deb vahima ko'tarishdi. Olomon to'plandi. Guvoh qilib bir bolani ushlashdi. Bu kisavurlarning ishi 5 bo'lgandan keyin bu bolakayni mehmon qilishdi. Ziyofat oxiri o'g'rilarning boshi bu bolaga qarab, "Qani ol, uyalma, kuyla" dedi. Agar siz gap kim haqida ketayotganini topgan bo'lsangiz, bir daqiqa ichida hirgoya qilingan qo'shiqni topib bering, vaqt ketdi. Bu olamning jumbog'i ko'p, bu olamning so'rog'i ko'p, bu olamda savol cheksiz, bu olamda xayol cheksiz, bu olamning jumbog'i ko'p, bu olamning. Buni topdilar, shumbola edi. Lekin qo'shiq "Daryo toshqin".